Kecha kulgan edik, bugun esa jim turibmiz. Bir vaqtlar yonimizda bo'lganlar endi faqat xotiramiz. Yo'llar o'sha yo'lligicha, osmon o'sha osmon. Faqat ayrim insonlar qaytib kelmaydigan tomon. Qabristonlar sukut saqlar, lekin ko'p narsani aytadi. Har bir tosh ostida bir tugamagan hikoya yotadi. Kimdir orzu qilgan, kimdir sevgan yurak bilan, kimdir ertani kutgan, ammo yetolmagan unga. Bir kun ketamiz, ismimiz asta unutilar. Bir kun ketamiz, suratlar sarg'ayib qoladi. Bugun quchgan insoningni quch, bugun ayt mehringni. Ertaga kech bo'lishi mumkin, ertaga biz bo'lmasligimiz mumkin. Vaqt hech kimni kutmaydi, na boyni, na kambag'alni, na shohni, na gadoyni, na yoshni, na qarini. Hamma bir kun bir eshik oldiga keladi va ortga qaytish uchun bir lahza ham berilmaydi. Bolalar ulg'ayar, uylariga siz qoladi. Yillar shamol kabi o'tib, izlarimizni yuvib ketadi. Faqat yaxshilik qoladi, faqat mehr yashaydi. Qalblarga echilgan muhabbat abadiy nafas oladi. Ham ketaman, sen ham ketasan. Bugun birga yurgan yo'llardan. Bu dunyo bizniki emas, biz mehmonmiz xolos. Bir kun ketamiz, bir kun ketamiz.